Tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash, ularga qulay biznes muhitini yaratish prezidentimizning doimiy e'tiborida. Shu kunlarda davlatimiz rahbarining topshirig'iga muvofiq banklar va boshqa tegishli tashkilotlar mutasaddilari tadbirkorlar faoliyatida duch kelayotgan muammolarni o'rganib, tezkor bartaraf qilish choralarini ko'rmoqda. Davlatimiz rahbarining topshirig'i asosida bank xodimlari tadbirkorlarning muammolarini joylariga chiqqan holda o'rganmoqda. Ayni jarayonlarda O'zmilliy aksiyadorlik jamiyati bank xizmatlari ko'rsatish markazi mutasaddilari ham faol. Hududdagi tadbirkorlar bilan uchrashib, ularni qiynayotgan masalaga oydinlik kiritilmoqda. Zarur hollarda esa boshqa mas'ul tashkilotlar bilan hamkorlikda kompleks yondashuv asosida muammolarni tizimli hal etishga kirishilgan. Tadbirkor Bekzod Abdulatipov o'z faoliyatini 2016-yilda 18 nafar xodim bilan boshlagan. Muassasa tibbiyotdagi dolzarb yo'nalish onkologik kasalliklarni to'g'ri tashxislash va ularga samarali davo choralarini qo'llash bo'yicha aholiga tibbiy xizmatlarni ko'rsatib kelmoqda. Hozirda ishchilar soni 70 nafarga yetdi. Yurtimizda yaratilayotgan imkoniyatlardan ruhlangan holda u o'z faoliyatini yanada kengaytirishni maqsad qilgan. Shu niyatda 12 qavatdan iborat yangi bino barpo etdi. Muassasani yangi tibbiy asbob-uskunalar bilan jihozlashga zarur mablag'ning yo'qligi esa tadbirkorning oyog'iga tushov bo'layotgan, ishni orqaga surayotgan masala edi. Bank xodimlarining kelishi uni ruhlantirdi. Tadbirkor eng so'nggi tibbiyot yutuqlariga asoslangan zamonaviy tibbiy xizmatlarni yurtimizda joriy etish maqsadida muassasani jihozlash uchun moliyaviy ko'mak so'radi. Bank xodimlari har bir jihatni obdon tahlil qildi. Kerakli jihozlar, kredit hajmi va uni qaytarish imkoniyatlari o'rganildi. Tadbirkorda esa ishtiyoq kuchli, aniq maqsad va puxta o'ylangan reja bor. Yuanda kredit foizi pastroq qolgan valyutalarga qaraganda, shu nuqtai nazardan ham umumiy summani yuan olsak-da, buni keyin Xitoyga olinadigan qismini hammasini yuanda chiqazib olib, qolgan davlatlarga buni konvertatsiya qilib, sizlarning bank orqali o'shani chiqazib olsak. Xo'p, bu import shartnomasi qanchada bu kirib keladi bu? Agar birinchi to'lov amalga oshsa, 60 kun ichida ishlab chiqarish bitadi. To'lov bo'lgandan keyin va taxminan yana 1 oy muhlat kerak bo'ladi. Ularni Toshkentgacha olib kelishga. Bo'lmasa ham shartnomalarni sizlar to'lovini biz beramiz, taqdim qilamiz. Qanaqa grafikda chiqishini. Sizlar u grafikni bitta o'rganib beringlar. Yangi loyiha hayotga tatbiq etilsa, muassasadagi ish o'rinlari soni 500 taga yetadi, deydi u. Ochig'ini aytsa juda ham hozir xursand bo'ldim. Bank xodimlari kelib, har doim xabar olib kelishadi. Hozir mana ko'rib turibsizlar, yangi bino qurilgan bizda, lekin bu binomiz qisman faqatgina jihozlangan. Yana qo'shimcha jihozlar bizga juda zarur. Bizda ozgina iqtisodiy, ozgina muammolar bor edi, lekin kerakli paytda kelishdi. Kredit masalasini hozir ular bilan gaplashib, hamma hisob-kitoblarni muhokama qilindi. Masalamizga xudo xolisi ijobiy hal qilishga yordam beramiz deb va'da berishdi. O'shanga ham juda ham xursandman. Davlatimiz rahbariga katta minnatdorchilik bildiraman. Ma'lumki, onkologiyada erta tashxis bu eng muhim jihatlardan biri. Zamonaviy tibbiyotda esa buning imkoni bor. Tasavvur qiling, agar mana shu muassasa tibbiy asbob-uskunalar bilan jihozlanadigan bo'lsa, bu joy ana shu kasallikka chalingan minglab yurtdoshlarimiz uchun umid maskaniga aylanadi. Boz ustiga ular millionlab mablag' sarflab xorijga chiqishga hech qanday zarurat qolmaydi. Bank xodimlari barcha jihatni to'liq o'rganib, tadbirkorga ko'mak berishga kelishib olishdi. Bu tadbirkorimiz bilan bankimiz ko'p yillar davomida hamkorlik qilib keladi. Biz hozir muammoni o'rganish jarayonimizda tibbiyot asbob-uskunalari xarid qilishligini bildirishdi. Hujjatlarni rasmiylashtirishni boshladik va bularga so'ralgan mablag'ni bankimiz tomonidan ajratilishiga yordam beramiz. Ahamiyatlisi, mas'ullarning sohalar rivojiga to'siq bo'layotgan masalalarni pastga tushib o'rganishi va ularni bartaraf etishi aholi farovonligi va mamlakat taraqqiyotida eng muhim omil sanaladi.